Assalomu alaykum, hurmatli siyosiy tahlil kanali a'zolari. Bugungi birinchi suhbatimiz siyosiy fanlar doktori professor Aktam Jalilov bilan bo'lib o'tadi. Ustoz, nima uchun turkiy dunyo bugun birlashmoqchi? Bundan ko'zlagan maqsad nimalardan iborat? Rahmat. Bugun mana shu kecha kunduz Samarqand shahrida turkiy davlatlar tashkilotini navbatdagi sammiti bo'lib o'tmoqda. Bu tashkilot 2021 yilda mana shu nomga ega bo'ldi. Lekin ushbu tuzilmani tarixi 30 yildan ortiq bir tarixga ega. O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkiya, Ozarbayjon ishtirokida tashkil etilgan tuzilma va bugungi kunda Vengriya va Turkmaniston ham mana shu tashkilotni kuzatuvchisi sifatida ishtirok etmoqda. Bu xalqaro tashkilotlar tomonidan e'tirof etilgan tuzilma. Bu tashkilot demak 30 yildan ortiq bir vaqt mobaynida asosan o'sha dunyodagi eng yirik 20 ta davlat qatoriga kirgan Turkiyani ko'proq tashabbusi hisoblanadi. Endi bu tuzilma har yili sammit o'tkazadi. Buni tashqi ishlar vazirlari doimiy uchrashib turadi, parlament assambleyasi bor va kotibiyati bor. Mana bu yil O'zbekiston raislik qilishi, O'zbekiston mezbonlik qilishi munosabati bilan bu raislik keyingi sammitgacha O'zbekistonga o'tyapti. O'zbekiston raislik qiladi. Har yilgi sammitlarda har xil mavzular tilga olinadi. Masalan, gohida turizm, bitta sammit masalan faqat turizmni rivojlantirishga bag'ishlanadi. Bitta sammit masalan mediaga bag'ishlangan. Ba'zi bir sammitlar kichik va o'rta biznesni rivojlantirishga bag'ishlangan. Madaniyat, fanni rivojlantirishga bag'ishlangan. Yashil masalan iqtisodiyotni rivojlantirishga bag'ishlangan. Yashil texnologiyalarni rivojlantirish. Ya'ni har yil bu turkiy tilli davlatlar nima bilan yangi-yangi mavzularni olib chiqyapti. Bundan maqsad nima? Aslida turkiy tilli davlatlar kengashi aslida bir qaraganda turkiy tilli davlatlar bir qandaydir madaniy, sivilizatsion o'sha mazmundagi tashkilotdek bo'lib nima qiladi? Avval turkiy tilli degan turkiy til turkumiga kiruvchi yoki turkiy tilli davlatlar deyiladi. Hozir turkiy davlatlar tashkiloti. Ya'ni o'sha turkiy tillarga mansub bo'lgan davlatlarni birligi turkiy davlatlar tashkiloti deb o'zgartirildi va bugun ancha-muncha bir yakuniy shaklga nima kelib qoldi. Ya'ni maqsadi nima? O'sha turkiy tillarga mansub bo'lgan mamlakatlarni masalan bir xalqaro tashkilot. Endi mana shu turkiy davlatlar deb o'zgargandan keyin demak, o'sha shu turkiy davlat deganda o'sha yagona til birligiga, ya'ni qon qardoshlik bir aloqalari ustiga qurilgan tashkilot ekanligi nima o'z-o'zidan nima bo'lyapti? Ayon bo'lyapti. Lekin faqat til, madaniyat, umumiy qandaydir bir tarixiy ildizlarni qidirishga qaratilgan bir tashkilot bo'lgan bo'lsa, bunda tor bir maqsadi tor bo'lib qolgan bo'lardi. Shuning uchun hozirgi paytda turkiy davlatlar tashkiloti degandan keyin demak, bu tashkilotning o'zini oldiga qo'ygan nimalar bor? Maqsadlar bor. Bu maqsadlar ularni qarorgohi bor, Istanbul shahrida qarorgohi joylashgan. Demak, bu tashkilot demak o'zini oldiga iqtisodiy hamkorlik masalalari, o'sha xalqaro
qanaqadir mojarolar, muammolar, terrorizm bo'lsin, yo'q, masalan, trans mintaqaviy qandaydir muammolarni hal etish, o'zaro kelishgan holda hal etish, o'zaro xavfsizlikni ta'minlash singari masalalarni nima o'sh tashkilot o'zini, demak, dasturida, o'zini nizomiga kiritgan. Demak, bu tashkilot sekin-sekin o'zini bir yakuniy bir shamoiliga, shakl shamoiliga, mazmuniga ega bo'lib bormoqda. Endi albatta atrofdagi yirik davlatlar, yirik xalqaro tuzilmalar diqqat bilan nima qilyapti? Bu tashkilotni kuzatyapti. Qani? Mana hozir o'zingiz ham savolingizda aytdingizki, nega bu turkiy tilli davlatlar bular birlashyapti? Bu turkiy tilli davlatlarning birlashishi ancha murakkab masala. Sababi geografiya bu juda uzun geografiya. Tasavvur qiling, O'rta Yer dengizidan boshlayapti, toki Xitoygacha cho'zilib ketgan. Endi bu ancha murakkab, lekin mana shu tuzilmaning tashkil bo'lishi barcha shu turkiy davlatlarni o'zaro hamkorligini, o'zaro hamkorlikka moyilligini nima qilib turadi? Kafolatlab turadi. Bizga ma'lumki, yuqorida men aytdimki, Turkiya dunyodagi eng yuqori 20 talikka kiradigan nima? Iqtisodiyot. Ya'ni Turkiya dunyo miqyosida o'zini o'rniga, o'zini salohiyatiga ega bo'lgan nima? Davlat. Ya'ni Turkiya buni qanaqadir bir markaziy qanaqadir bir birlashtiruvchi, qanaqadir bir integratsiyalovchi kuchlardan biri mana shu tuzilma doirasida. Endi O'zbekistonga keladigan bo'lsak, O'zbekiston avval qo'shilmagan edi, keyinchalik qo'shildi O'zbekiston. Bugungi kunda O'zbekistonni umuman Yevroosiyoda yoki turkiy tilli davlatlar orasida o'rni qanday degan bir savol ham mavjud. Masalan, bugun O'zbekistonda o'tayotgan sammitni ahamiyati, umuman bu turkiy davlatlar hududida O'zbekiston o'rni borasida biz to'xtalib o'tishimiz kerak. O'zbekiston bu turkiy davlatlarni o'rtasida o'zini bir mavqeyga, alohida maqomiga ega bo'lgan dinamik taraqqiyotga erishayotgan mamlakat hisoblanadi. Ya'ni O'zbekistonni kuchli bo'lishidan bugungi kunda mana shu turkiy davlatlarni yetakchi davlatlardan biri bo'lgan Turkiya nihoyatda manfaatdor. Ya'ni o'sha Turkiyaning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlaydigan yana bitta nima bo'lish kerak? Davlat mustaqil siyosat yuritadigan dinamik taraqqiyotga ega bo'lgan davlat bo'lish kerak. Bugungi kunda O'zbekiston mana shunday davlat deyish mumkin. Shuning uchun hozir O'zbekiston raislik qiladi, O'zbekiston endi tashabbuslarni ilgari suradi. Doimo O'zbekiston nafaqat bu turkiy davlatlar tashkiloti, balki Shanxay hamkorlik tashkiloti bo'lsin, MDH bo'lsin, boshqa tuzilmalar bo'lsin. Masalan, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida ham O'zbekiston kuzatuvchi va O'zbekiston qaysi tashkilotga a'zo bo'lmasin, O'zbekiston doimo hayotiy qanaqadir taklif tavsiyalar bilan nima qiladi? Qattiq harakat olib boradi. Shuning uchun barcha tashkilotlarda O'zbekiston nihoyatda qadrlashadi. Boshqa tuzilmalarda ham nihoyatda qadrlashadi. Sababi O'zbekiston nima aytsa, shuni nima qiladi? Amalga oshiradi. Birinchidan, ikkinchidan O'zbekiston nisbatan mustaqil tashqi siyosat nima qiladi? Yuritadi. Masalan, O'zbekiston ga xatti harakatiga qarab davlatlar, qo'shni davlatlar, hattoki ancha muncha yirik davlatlar nima qiladi? Ancha muncha o'zlarini siyosatlarini puxtalashga harakat qilishadi. Ya'ni O'zbekiston bugun shunaqa bir holat, O'zbekiston atrofida shunaqa bir vaziyat paydo bo'ldiki, O'zbekiston qanchalik o'ziga ishongan bir davlat sifatida maydonga chiqadigan bo'lsa, harakat qiladigan bo'lsa, demak bu barchaning manfaatlariga nima qilyapti? To'g'ri kelyapti. Barchaning manfaatlariga mos kelyapti. Shuning uchun barcha turkiy davlatlar mana shu O'zbekistonga
bir katta umid bilan tashrif buyurishgan va ular bugun o'sha kundalik tartibga qo'yilgan masalalar bo'yicha albatta bir natijalarga nima qiladi erishadi. Endi bu yerda yana bitta a'zo sifatida kuzatuvchi sifatida masalan juda ham ko'p mintaqaviy tuzilmalarda faol bo'lmagan Turkmanistonni birinchi bundan hozirgi prezidentdan avvalgi prezidenti tashrif buyurdi. U ham mana suratlarga tushyapti. Ya'ni Turkmanistonni ham moyilligi mavjud. To'laqonli bir a'zo bo'lishga moyilligi mavjud. Bu nimaga olib keladi? Tasavvur qiling, nima Turkiya bilan Markaziy Osiyo o'rtasida bog'lovchilik vazifasini o'tovchi Iroq nima bor? Ozarbayjon bor. Lekin tasavvur qiling, Kaspiydan keyin agar bu tashkilotga Turkmaniston to'laqonli a'zo bo'lmasa, o'sha kundalik tartibiga qo'yilgan qanaqadir o'sha Toshkent deklaratsiyasi, Samarqand deklaratsiyasi hozir qabul qilinadi. Samarqand deklaratsiyasida qabul qilingan qanaqadir rejalarni amalga oshirish ancha-muncha nima bo'ladi? Murakkab bo'ladi. Shuning uchun Turkmanistonni ham to'laqonli a'zo bo'lishi bu tashkilotni institutsiya holiga kelishiga ancha-muncha to'laqonli institut holiga kelishiga nima beradi? Turtki beradi. Endi ko'plar savol beryapti, bu Vengriya qanday kelib qoldi? Vengriya tarixda o'sha vengrlarning avlodlari bizning hududimizda yashagan. Mana shu O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston hududida yashagan hunlar. O'sha Attila davrida deyiladi. O'sha dastlabki o'sha yo'l boshchi, lider Attila bo'lgan. Turkiyada vengrlarni juda yaxshi bilishadi. Juda ham ko'p ism bor. Attila degan ism qo'yishadi turklar. Ya'ni Turkiyani bu Vengriyani turkiy davlatlar safiga tortish, o'sha turkiy davlatlar bilan aloqalarni, tarixiy xotirasini tiklash va bu guruhga tortishga ancha-muncha Turkiya sababchi bo'lgan. Va bugungi kunda mana Viktor Orban bosh vazir kecha kelib, o'zini ancha-muncha o'sha shu guruhga qo'shilishga harakat qilyapti. Unchalik masalan, boshqa turkiy davlatlar singari masalan, juda kirishib ketgan bo'lmasa ham, lekin ancha-muncha o'zini nima qilyapti? Shu kirishga, shu institut a'zo to'laqon a'zosi bo'lishga harakat qilyapti. Bugungi kunda raqamli texnologiyalar davri. Bugungi kunda mintaqaviy, transmintaqaviy iqtisodiy loyihalarni amalga oshirish ancha-muncha osonlashgan bir davr. Shuning uchun Vengriyani Yevropani qoq g'arbiy Yevropada joylashgan, sharqiy Yevropani Yevropa ittifoqini o'rtasida joylashgan, aniqroq aytadigan bo'lsak, bir davlatni ancha-muncha iqtisodiyoti jadal rivojlanayotgan bir mamlakatni bu guruhga qo'shilish ham qanaqadir bir iqtisodiy savdo aloqalarini, turizm, ta'lim aloqalarini rivojlantirishga nima qiladi, xizmat qiladi. Men nazarimda bu turkiy tilli davlatlarning istiqboli bu mamlakatlardagi iqtisodiy rivojlanishga va ulardagi tashqi siyosatda shu turkiylik komponentini saqlab qolish bilan menimcha bog'liq bo'lsa kerak. Albatta boshqa tuzilmalar, boshqa yirik davlatlar bu turkiy davlatlarni mana shu siyosatini, bu rejalarni amalga oshirishga aytib qo'ya juda diqqat bilan nima qiladi? Kuzatib boradi. Men nazarimda Toshkentda o'tadigan sammit nihoyat muvaffaqiyatli o'tadi va O'zbekiston raisligi davrida ushbu tashkilotni kuchayishiga, ushbu tashkilotni barqaror o'sha 2040 yilgacha o'zi nimasi bor? O'zi rejasi bor. Belgilangan turkiy davlatlarning qarashlari degan bir doktrina bor. Mana shu doktrinani amalga oshirish yo'lida ancha-muncha nima bo'ladi? O'zbekistonning raisligi davrida ancha-muncha muvaffaqiyatlarga erishiladi. Men nazarimda bu yaxshi bir tuzilma. Ya'ni bu yerda hech qanaqa
bu tashkilotni eng qizig'i bu xalqaro tuzilmani rivojlanishiga, uni barqaror davom faoliyat ko'rsatishiga to'siq bo'ladigan qandaydir bir omillar man nazarimda yo'q bo'lsa kerak. Shuning uchun bu tashkilotni rivojlanishiga, xalqaro aloqalarni rivojlanishiga, o'zaro savdo, iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy, ilm-fan sohasida, sog'liqni saqlash sohasida mana shu hamkorlik rivojlanishidan albatta biz manfaatdormiz. Mazmunli suhbat uchun rahmat ustoz. Ustoz, kelgusi dasturlarimizda biz yana fikrlaringiz bilan, mulohazalaringiz bilan ishtirok etsangiz va bizni hamkorlik qilsangiz, xursand bo'lardik. Yana bir bor rahmat. Sog' bo'ling, rahmat.